Oyijon, otajon, men sizlarni yaxshi ko'raman. Meni obod qilmanglar. Sizlar bilan judayam ko'rishkim kelyapti. Qiz farzand ekan dedi otasi. Doya ko'rib hayron qolgandi. Quloq solmay ular dodiga. Homila 5 oylik bo'lgandi. Doya dedi yuzi qizarib, iloji yo'q buni olishni. Ota ketdi shunda bo'zarib, uddalaysiz dedi bu ishni. Homila 5 oylik bo'libdi, katta bo'lib qolibdi ancha. Qarang omad sizga kulibdi, farzand ko'rmay yurganlar qancha. Katta pulga so'z berdi ota, oldindan ham pulini berdi. Kim qoladi jabrini torta, doyani ham pul nafs edi. Yotqizishdi onani birdan, boshladilar jallod ishini. Ishlar edi jallodlar ildan, qochirmasdan pulni kuchini. Kesishdilar bolani asta, teng yarmidan kesib oldilar. Qiz ham ko'rmay yurganlar qancha, so'ngra unga nazar soldilar. Uzilgan bola onasida turli talvasa. Voydod solib yig'ladi ona, o'g'il ekan unga qarasa. Ming pushaymon, ming bitta alam. Afsus endi bari kech endi. Kechir meni 5 oylik bolam, seni otang va onang edi. Yaratganning karomatida bergan ekan Rahmon imkonlar. Bu Xudoning alomatida sabr qilmas ekan insonlar. Qizmi o'g'il farzanddur har on, Alloh berganini ko'rasiz. Insonlar ayting siz qachon berganiga shukr qilasiz. Yaratganning karomatida bergan ekan Rahmon imkonlar. Bu Xudoning alomatida sabr qilmas ekan insonlar. Qizmi o'g'il farzanddur har on, Alloh berganini ko'rasiz. Insonlar ayting siz qachon berganiga shukr qilasiz.